Baxt omad sandan yuz o'girsa ham ota-onang sandan yuz o'girmasin, og'ayni. San kuyov bo'lishingga, bir kostyum shim kiyishingga ota-onang sababli. Ota-onang bo'lmaganda bir tiyin hammasi. Abbos og'ayni, to'y harakatida ko'p charchading. Xudo xohlasa kelin bolam bag'rida charchog'ing chiqib ketadi. Ko'p qizlarni ko'rgansan, har xil xotinlarni ham ko'rgansan, bilaman. Salimani ham ko'rgansan, bilaman. Lekin kelin bolani qadriga yet. Seni yaxshi ko'radi, sevgani uchun senga tegishga majbur bo'lgan. Yo'q, bo'ldi. Yo'q. Abbos og'ayni, baxtli bo'l. Tabriklayman.